Assalomu alaykum, hurmatli teletomoshabinlar. Efirda TV yangiliklar axborot dasturi studiyada Dinora Rahimova. Ilk lavhamiz To'rtko'l tumani hokimligida o'tkazilgan amaliy seminardan tayyorlangan. Xabaringiz bor, O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Shavkat Mirziyoyev rahbarligida 2024-yil 10-iyun kuni energiya resurslaridan foydalanish samaradorligini oshirish hamda energetika sohasi obyektlari kuz-qish mavsumida barqaror ishlashini ta'minlash chora-tadbirlari yuzasidan videoselektor yig'ilishi bo'lib o'tdi. Yig'ilishda belgilab berilgan topshiriqlarning ijrosini ta'minlash maqsadida ishchi guruh a'zolari Toshkent Davlat texnika universiteti dotsenti, To'rtko'l tuman hokimligida mahalla fuqarolar yig'in raislari va tegishli mas'ullar bilan uchrashib, mavzu bo'yicha keng tushuncha berib o'tdi. Amaliy seminar davomida faollar o'zlarini qiziqtirgan savollar bilan murojaat qilib, mutaxassislardan javoblar oldilar. Beruniy tumanidagi 40 ta mahalla fuqarolar yig'inda faoliyat yuritayotgan hokim yordamchilari tomonidan fuqarolarning qiziqishlari asnosida ularning o'zini-o'zi band qilib, daromad topishlari uchun sharoitlar yaratilmoqda. Hozirgi lavhamizda tumanda aholi mandligini ta'minlash borasida so'z boradi. Bugungi kunga kelib aholi bandligini ta'minlash, tadbirkorlikni yo'lga qo'yish borasida yaratilayotgan sharoitlar tufayli mahallalarda ishsizlar soni kamaymoqda. Xususan, Beruniy tumanida 25 nafar ishsiz fuqarolarga hokim yordamchisining tavsiyasiga ko'ra subsidiya asosida tikuv mashinalari, non pishirish uskunalari hamda motokultivatorlar berildi. Men yoshligimdan tikuvchilikka qiziqardim. Hozirgi paytda uyda oddiy mashinalarda tikuvchilik bilan shug'ullanaman. Men bu faoliyatimni kengaytirishim uchun mahallamizning ayol-qizlarga yordam berishim uchun va yana boshqa ayollarni ish bilan ta'minlashim uchun menga hozirgi talablarga javob beradigan tikuv mashinasi kerak edi. Men ana shuning uchun mahallamizdagi hokim yordamchisiga va yoshlar yetakchisiga murojaat qildim. Ular bepul tikuv mashinasini menga berishdi. Men bundan minnatdorman. Endilikda mana shu zamonaviy mashinalar bilan o'z ish faoliyatimni kengaytirib, boshqa ish o'rinlarini ham ochish niyatim bor. Aholi bandligiga ko'maklashish markazida tashkil etilgan ushbu tadbirda Beruniy tumani hokimi Ikram Xidirov va sektor rahbarlari ishtirok etib, yaratilayotgan bu kabi imkoniyatlardan oqilona foydalanish zarurligi ta'kidlab o'tildi. Bugungi kunda men shu tikuvchilikka bo'lgan qiziqishim sababli o'zimiz fuqarolar nimaga borib murojaat qilgandim. Tikuv mashinasi kerak deb bizni hokim yordamchisimiz bilan yoshlarimiz men shu tikuv mashinasini yozgan ekan bizlarni. To'g'risi berilmasa kerak deb o'ylaydim. Lekin bugun berildi, Xudoga shukr. Yurtdoshimiz prezidentimizga alohida minnatdorchilik bildiraman. Endi bu yog'ida Xudo xolasa 3 ta farzandim bor. Oilama qo'shimcha daromad uyda o'tirgan holda topib, o'zimizni o'zimiz ish bilan band qilamiz, Xudo xolasa. Shuningdek, o'zini o'zi ish bilan band qilgan holda qo'shimcha daromad topib, oila farovonligini ta'minlashga hissa qo'shish lozimligini aytib, o'z tavsiyalarini berdi. Kuni kecha Beruniy tumanida Ombudsman maktabi vakillari bilan uchrashuv o'tkazildi. O'zbekiston Respublikasi Oliy Majlisining inson huquqlari bo'yicha vakili Ombudsmanning Qoraqalpog'iston Respublikasi hududiy boshqarmasi vakilining tashabbusi bilan aholining huquqiy bilimini oshirishga qaratilgan Ombudsman maktabi loyihasi doirasidagi navbatdagi tadbir Beruniy tumanida bo'lib o'tdi. Mazkur tadbirni o'tkazishdan asosiy maqsad mamlakatimizda ijtimoiy sohada olib borilayotgan islohotlar, ayniqsa aholining badligini ta'minlash, ish o'rinlarini yaratish, tadbirkorlikni rivojlantirish, yoshlarni qo'llab-quvvatlash, ularning qonuniy manfaatlarini himoya qilish bo'yicha yaratilayotgan sharoitlar, imkoniyat va yaratilayotgan yengilliklar bo'yicha fuqarolarga to'g'ri va haqqoniy axborot yetkazishdan iborat. Agar fuqarolar o'z haq-huquqlarini yaxshi bilmas ekan, qonun buzilishi yoki uni chetlab o'tish holatlari ko'payishi mumkin. Tadbirda Ombudsmanning Qoraqalpog'iston Respublikasidagi hududiy vakili Ombudsmanning asosiy vakillik organlari haqida keng turda tushuntirishlar berdi. Shuningdek, bir qator mas'ul tashkilotlar rahbarlari inson huquqlari bo'yicha oshirilayotgan ishlar bo'yicha ma'lumot berib o'tdi. Yig'ilish davomida Ombudsmanning Qoraqalpog'iston Respublikasidagi hududiy vakili 15 nafar fuqarolarning murojaatlari yuzasidan qabul o'tkazdi. O'zini o'zi band etish, yer ajratish, imtiyozli kredit olishda amaliy yordam berish, moddiy yordam olish bo'yicha murojaatlar nazoratga olindi. Galdagi lavhamiz Beruniy tumani sanitariya-epidemiologik osoyishtalik va jamoat salomatligi bo'limi tomonidan o'tkazilgan profilaktika tadbiridan tayyorlangan.
Tumanda joylashgan davolash profilaktika muassasalarida shifoxona ichi infeksiyalari paydo bo'lishi va tarqalishining oldini olish maqsadida mazkur sanitariya qoidalari va O'zbekiston Respublikasining boshqa normativ hujjatlarida nazarda tutilgan sanitariya va epidemiyaga qarshi tadbirlar o'z vaqtida olib borilayotgan bo'lib, galdagi markaziy kasalxonaning zararsizlantirish bo'limida o'tkazilgan profilaktik tadbirda Beruniy tumani sanitariya epidemiologik osoyishtalik va jamoat salomatligi bo'limi epidemiologiya va immunoprofilaktika bo'limi oliy toifali shifokori ham ishtirok etdi. Azapiramdan 1 gram alınıb, bu işçi reaktiv deyiladi, 3%li azapiram işçi reaktiv. Bunu saqlaş müddəti işləş, 2 saatqaça işləşkə işləydi. Shuningdek, zararsizlantirish xonasida soha xodimlari, jihozlarning qay tartibda sterillanishi hamda joylash tartibi, bakterial sporalarni tirik bo'lmagan narsalardan yuqori bosimli bug', ya'ni avtoklavda tozalash, quruq issiqda sterilizatsiya qilish shkafida quritish, kimyoviy usulda bakteriyalarni yo'q qilish jarayonlari haqida ma'lumot berib o'tishdi. Horizontal krasta 20 min globalda 2 atmosferada zararsizlantiriladi. Bu avtoklavimizda salfetka, sharik, o'rov materiallari, bog'lov materiallari, paxtalar 120 gradus 45 minutda birga bir atmosferada vaqtaqlamizda zararsizlantiriladi. Ma'lumot o'rnida sterilizatsiya qilish, buyum ustidagi yoki buyum ichidagi mikroorganizmlarni o'ldirish maqsadida amalga oshiriladi. Jarohat yuzalariga tegadigan bemor organizmidagi qon va unga yuboriladigan infeksion preparatlar bilan aloqada bo'ladigan barcha buyumlar sterilizatsiya qilinishi zarur. Qurbon hayiti ayyomi munosabat bilan Beruniy tumanida imkoniyati cheklangan va ehtiyojmand oilalarning 6 nafar bolalarining xatna to'ylari o'tkazildi. Har bir ota-onaning orzusi farzandi kamolga yetgach, uning yaxshi kunlari, sunnat va farz to'ylarini ko'rish istagida bo'ladi. Ehtiyojmand oila vakillarining farzandlari uchun tuman hokimligi va saxovatpesha tadbirkorlar tomonidan o'tkazilgan sunnat to'yida to'y bolalarining yaqin qarindoshlari ishtirok etdi. Muhtasham tantanalar uyiga tashrif buyurgan mehmonlar to'kin dasturxon atrofida o'yin-kulgular bilan to'y tantanaga fayz bag'ishladi. Respublika ishchi guruhi a'zolari tuman hokimligi, sektor rahbarlari va nuroniylar bolajonlarga o'z sovg'alarini topshirdi. Bolajonlarning ota-onalari bunday yuksak e'tibor uchun o'z minnatdorchiligini bildirdi. Tadbirda Shimoli-G'arbiy harbiy okrug qo'shinlari qo'mondoni general-mayor Farhodjon Shermatov hamda Nukus harbiy prokurori adliya polkovnigi Ulug'bek Abdurahimov so'zga chiqib, bugungi kunda davlatimiz tomonidan yurtdoshlarimizni qo'llab-quvvatlash, fuqarolarning huquqlari, erkinliklari va qonuniy manfaatlarini himoya qilish, eng avvalo xalq bilan muloqot qilish, ularning hayotiy muammo va ehtiyojlarini yaxshi bilish kerakligi, xalq davlat idoralariga emas, davlat idoralari xalqimizga xizmat qilishi kerakligi, xotin-qizlar huquqlarini himoya qilish va ular o'rtasida jinoyatchilikning oldini olish, yosh avlod vakillariga katta hayotda o'z o'rinlarini egallashlari uchun ko'mak berish, mamlakatimiz va jamiyatimiz taraqqiyotining muhim omili ekanligi ta'kidlandi. Sayyor qabul doirasida Nukus harbiy prokuraturasi, harbiy okrug, Qoraqalpog'iston Respublikasi favqulodda vaziyatlar hamda Milliy gvardiya boshqarmalari vakillari ishtirokchilarning murojaatlarini tinglashdi. Uchrashuv doirasida o'tkazilgan bo'sh ish o'rinlari mehnat yarmarkasida 7 ta tumandan 430 tadan ziyod korxona va tashkilotlar o'zlarining bo'sh ish o'rinlari bilan qatnashdi. Unda Qoraqalpog'iston Respublikasi kambag'allikni qisqartirish va bandlik vazirligi, Yoshlar ishlari agentligi xodimlari, tadbirkorlar tomonidan yoshlarning qiziqishlaridan kelib chiqib, bandligi bo'yicha yakka tartibda suhbat o'tkazishdi. Bundan tashqari doimiy ish joyi bilan band bo'lish uchun taklif va tavsiyalar berishdi. Tadbir so'ngida 3 nafar yoshlar Milliy gvardiya kontrakt asosida harbiy xizmatga, 18 nafar yoshlarga mono markazda tahsil olish va 16 nafariga Enter Engineering korxonasiga ishlash uchun yo'llanmalar berildi. Shundan so'ng yoshlar uchun Shimoli-G'arbiy harbiy okrug tarixiy muzeyiga sayohat tashkil etildi. Bugun sizga yetkazmoqchi bo'lgan xabar va lavhalarimiz aynan mana shulardan iborat edi. Keyingi dasturlarda ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling.